Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. Bugun Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida to'qimachilik sohasida eksport va investitsiya hajmlarini oshirish chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. 2024-yilning 1-aprel holatiga ko'ra respublikamizning doimiy aholisi 36.963.262 kishini tashkil etdi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 2,1%ga ortgan. O'zbekistonda doimiy aholi soni har kuni o'rtacha 18.000 kishiga oshmoqda. 2024-yil 16-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yoqilg'i energetika sohasida bozor mexanizmlarini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq, yoqilg'i energetika resurslarini 2024-2025 yillarda bosqichma-bosqich o'zgaradigan yangi narxlari hamda shu yilning 1-may sanasidan e'tiboran aholi uchun elektr energiyasi va tabiiy gaz bir oylik iste'molining bazaviy me'yorlari tasdiqlandi. Joriy yilning 1-maydan boshlab elektr energiyasi narxi iste'molchilarning 1 va 2 guruhlariga kiruvchi qismiga o'zgarishsiz 1 kilovat soat uchun 1000 so'm hamda 900 so'mdan qolmoqda. Barcha iste'molchilar uchun to'lov miqdori o'zgarishsiz, ya'ni 1 kub metr uchun 1,5 ming so'mdan qolmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlariga ishga yuborishni va'da qilgan fuqarolar ushlandi. Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Jizzax viloyati boshqarmasi tomonidan G'allorol tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda muqaddam firibgarlik jinoyati bilan sudlangan fuqarolar boshqa shaxsni 18.000 AQSh dollari evaziga Yevropa davlatlari orqali Amerika Qo'shma Shtatlariga ishga yuborishini aytib, 2.000 AQSh dollari hamda 200 million so'mni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 25-168 moddasi firibgarlik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Respublika bo'ylab maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi ta'lim muassasalari pedagoglarining malaka test sinovlari bo'lib o'tmoqda. Attestatsiyada ishtirok etish uchun 243 ming nafardan ortiq pedagog onlayn ariza topshirgan bo'lib, ularning 202 ming nafardan ortig'i attestatsiyada ishtirok etishi kutilmoqda. Sinovlar natijasiga ko'ra pedagog kadrlarning oylik ish haqlariga kiritiladigan o'zgarishlar avtomatik tarzda hisoblab chiqilishi uchun UzAspo yoki boshqa moliyaviy hisob-kitob dasturlariga natijalar QR kod qo'yilgan elektron shakldagi pedagoglarning shaxsiy kabinetlariga yuboriladi. Xorij xabarlari. Nigeriyada Boko Haram terror tashkiloti 2014-yilning 14-aprelda qizlar maktabiga uyushtirilgan hujum chog'ida jangarlar tomonidan o'g'irlab ketilgan 82 nafar o'quvchi qizni 10 yildan beri asirlikda ushlab turibdi. O'shanda jami 276 nafar o'quvchi qiz o'g'irlab ketilgan. Ularning bir qismi Nigeriya armiyasi tomonidan olib borilgan amaliyotlar natijasiga ko'ra qutqarilgan bo'lsa, ayrim o'quvchi qizlar qochib qutulishga muvaffaq bo'lishgan. Xalqaro amnistiya ma'lumotlariga ko'ra 82 nafar qiz hamon asirlikda qolmoqda. Guanchjou shahrida Xitoy import va eksport ko'rgazmasining 135-chi sessiyasi o'z ishini boshladi. Bu tadbir mamlakatdagi eng yirik savdo ko'rgazmasi sifatida tanilgan. AzerTouch xabarga ko'ra, yarmarkada 30 mingga yaqin kompaniya ishtirok etmoqda. Ularning 680tasi xorijiy bo'lib, 4300ta korxona o'z mahsulotlarini ilk bor namoyish etmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, Xitoy eksport korxonalari tovarlarning umumiy qiymati bo'yicha dunyodagi 1-o'rinda, import qilinadigan tovarlar qiymati bo'yicha esa AQShdan keyin 2-o'rinda turadi. Sport xabarlari. Qatarda U23 yosh toifasida futbol bo'yicha Osiyo Kubogi bahslari bo'lib o'tmoqda. Mazkur kubok joriy yilda Parij shahrida o'tkaziladigan Olimpiya o'yinlarining futbol musobaqasiga yo'llanma berishi bilan o'ziga xos o'ringa ega. Transfer Market nashri xabariga ko'ra, musobaqaning eng qimmat futbolchilari orasida Abbosbek Fazilayevga teng keladigani yo'q. Uning hozirgi transfer narxi 5 million evroni tashkil etmoqda va u musobaqaning eng qimmat futbolchisi degan nomga ega. Faqatgina unga Janubiy Koreya termasi a'zosi Yan Hyon Jun yaqinlashishi mumkin. Uning transfer narxi 2 million yevroga baholangan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi 1-turni 17-aprel kuni Malayziyaga qarshi o'tkazadi. Shuningdek, 20-aprelda Kuvayt, 23-aprelda esa Vyetnam bilan bahs olib boradi.
Poytaxtimizda 21 aprel kuni BYD 6-chi Toshkent xalqaro marafoni bo'lib o'tadi. Unda dunyoning 45 mamlakatidan kelgan 6000 nafarga yaqin atletlar ishtirok etishi kutilmoqda. Mazkur sport tadbiri dasturidan 42 kilometr klassik marafon masofasi, 21 kilometr yarim marafon masofasi, 3 hamda 10 kilometr masofalari o'rin olgan. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi, sport, mudofa, favqulodda vaziyatlar vazirligi, ichki ishlar vazirliklari, Toshkent shahar hokimiyati, Milliy Olimpiya qo'mitasi, Yoshlar ishlari agentligi, Kasaba uyushmalari federatsiyasi, O'zbekneftgaz aksiyadorlik jamiyati hamda mamlakatimiz yengil atletika federatsiyasi tomonidan tashkil etiladigan marafonning umumiy sovrin fondi 720 million so'mni tashkil etadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.